normativ huquqiy hujjat loyihalari nima sababdan rus tilida yozilgan va rus tilida taqdim etilmoqda muhokamaga? Mamlakatimizda demokratik jamiyat qurish uchun qo'yilgan yana bitta katta qadamlardan biri deb baholasak bo'ladi. Xabarlarga ko'ra, bu masala hal qilindi, faqatgina prezidentlar uchrashuvida nuqta qo'yilishi kutilmoqda. Shavkat Mirziyoyevning ma'ruza va nutqlarida eng ko'p ishlatilgan so'zlar aniqlandi. Milliy universitet rektori, Moliya institutining rahbariyati rektorlari murojaat qilib o'z izohlarini bergan bo'lsa, biz bilan o'rtoqlashsiz. Futbol sharhlovchisi jurnalist Xayrulla Hamidov. Aynan Samvel Babayanni arzimas qaysarlarcha qilayotgan xatosi tufayli amalga oshirilganligi alam qiladi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum qadrli muxlislar. Aynan hafta o'tib, efirda kun.uz saytining hafta sharhi bilan bog'liq ko'rsatuvi va bu gal biz ko'rsatuvimizga nom topdik. Bu nom 7 kun deb nomladik. 7 kun dasturi efirda. Barchangizga kun xayrli bo'lsin. Xizmatingizda boshlovchilar Xurshid Daliyev va kun.uz saytining shijoatli, iqtidorli jurnalisti Alisher Ro'zoxunov. Rahmat. Ayni daqiqalarda biz fursatdan foydalanib, o'tgan haftada bo'lib o'tgan katta bayramlarimiz, qo'shaloq bayramlar, istiqlolimizning 26 yillik to'yi va shu bilan birgalikda Eid Qurbon, Hayit bayramlari bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Shu fursatdan foydalanib barcha muxlislarni nafaqat ikki bayram, balki yangi o'quv mavsumining boshlanganligi, yangi ta'lim yilining boshlanganligi bilan ham tabriklaymiz. Barcha talabalarni, yangi o'qishni boshlayotgan yoshlarga, tengdoshlarimizga omadlar tilab qolamiz. Top 10 talik sharhimizda davlat amaldorlari daromadlari va mulklari haqidagi deklaratsiyani taqdim etadi. Mana shu xabar ham juda ko'pchilikni o'z fikrlarini izhor etishiga, odamlarimiz orasida muhokamalarga sabab bo'ldi. Albatta, Bandlik va Mehnat vazirligi tomonidan joriy yilning 28-avgust kuni keng jamoatchilik muhokamasiga taqdim etilgan davlat xizmati to'g'risidagi qonunda 13-sentyabr kuni muhokama yakunlanishi belgilangan edi va shu qonunga asosan bandlarida bu narsa katta muhokamalarga sabab bo'ldi. Lekin fikrimizga qaraganda bunaqa katta masshtabdagi qonun loyihasini muhokama etish sanasi juda ham kalta va qisqa o'ylab topilgan. 28 kundan bor yo'g'i 13-sentyabr kunigacha davom etadi. Bundan keyin esa Adliya va Moliya vazirligining maslahatlashuvi bilan Vazirlar Mahkamasiga kiritilishi rejalashtirilgan. Endi Alisher, nima deb o'ylaysiz? Aynan mana shu xabarni chiqishi, mana shu voqea hodisasi bo'lishi ham mamlakatimizda demokratik jamiyat qurishga bo'lgan bitta katta qadam deb baholasak bo'ladimi? Bu qonun loyihasini qabul qilinishi juda ham kerakli edi. O'z fursatidan kech qolib bo'lsa ham qabul qilinmoqda. Lekin shoshma-shosharlikka yo'l qo'yib bo'lmaydi, chunki davlat xizmatchilarining maqomi, turi, tasnifi va ularni oylik maoshlari, xizmat soatlari, xizmat kunlari belgilanadigan qonun loyihasida kengroq o'ylab keng qamrovli fikrlarni ham hisobga olishimiz kerak edi. Aynan shu yuzasidan Siddiqov Farruh o'zini loyiha ostida bir izohini qoldirgan. Normativ huquqiy hujjat loyihalari nima sababdan rus tilida yozilgan va rus tilida taqdim etilmoqda muhokamaga? Nega o'zbek tilida emas degan savolni o'rtaga tashlaydi. Menimcha bu juda ham o'rinli, chunki mamlakatimizda 85% dan ortiq inson o'zbek tilida muloqot qilgandan keyin, ijtimoiy hodisa hammasi bir o'zbek tilida yuz bergandan keyin, demak, qonun loyihasi ham o'zbek tilida taqdim etilishi kerak edi. Yoki muqobil variantda o'zbek tilida o'sha Bandlik va Mehnat vazirligining saytida topishimiz mumkin bo'lishi kerak edi. Endi buni qanday tushunishimiz mumkin? O'zi til muloqotda tilni rus tili yoki o'zbek tilida bo'lishi alohida katta mavzu. Balki senatorlarimiz, deputatlarimizning ko'pchilik aksariyat vakillari katta yoshdagi vakillar bo'lgani uchun rus tili qulayroq bo'lgani uchun rus tilida taqdim etishgan, lekin bu asos bo'la olmaydi. Masalani bir qiziq jihati shundaki, bu jamoatchilikning keng muhokamasiga qo'yilayotgan qonun loyihasi. Demak, jamoatchilik fikrini o'rganishmoqchi bo'lsa, bu o'zbek tilida taqdim etilishi kerak. Mantiqan o'ylab qaralganda bu shunchaki ko'zbo'yamachilikka qo'yilayotgandek tuyulib ham qoladi, chunki qonun loyihasi muhokama
tarjimaga qo'yildi, faqatgina rus tilida. Demak, kam sonli odamlarga bunga fikr bildirish haqqiga ega yoki imkoniyatiga ega, til chekloviga ega bo'lgan yoki rus tilini yaxshi tushunmagan, bilmagan inson esa bundan cheklanib qolishi kerak degan ma'noda. Umumiy baho berganimizda mamlakatimizda demokratik jamiyat qurish uchun qo'yilgan yana bitta katta qadamlardan biri deb baholasak bo'ladi. Xurshtaga bilasizmi, O'zbekiston tashqi siyosatida mana so'nggi davr mobaynida biz oxirgi yildan olib qaraydigan bo'lsak, birinchi ustunlik bu Markaziy Osiyo davlatlarining integratsiyasiga qaratilmoqda. Bu degani O'zbekiston o'zini qo'shni davlatlari bilan yaxshi qo'shnichilik munosabatlarini yo'lga qo'yish uchun juda ham qattiq harakat qilyapti. Buni yaqqol misoli sifatida biz yaqinda mana Samarqandda o'tkazilishi rejalashtirilgan o'sha xavfsizlik masalasi bo'yicha katta konferensiyani ham olishimiz mumkin. Endi esa prezidentimizni yaqin kunlarda sentyabr oyida Qirg'izistonga tashrifi yuzasidan biz nimalar kutishimiz mumkin degan savolni o'tkazdik. Endi umuman O'zbekistonni hozir Qirg'iziston bilan bog'liq muammolari hammasi bartaraf etildi deya olmaymiz. Hali chegal muammolar bor. Albatta, bularni eng birinchi o'rinida shu chegara masalasi. Chegara masalasi. Biz 58 ta punktda haligacha 300 kilometrga yaqin masofani kelishilmagan, demilitatsiya qilinmagan, demarkatsiya qilinishi kerak bo'lgan hududlar qolgan. Lekin so'nggi martda o'sha bosh vazir Abdulla Aripovning Qirg'izistonga rasmiy tashrifidan so'ng norasmiy xabarlarga ko'ra bu masala hal qilindi. Faqatgina prezidentlar uchrashuvida nuqta qo'yilishi kutilmoqda. Shu bilan birgalikda xavfsizlik nuqtai nazaridan ham, ya'ni nima demoqchimanki, chegara hududlarimiz bilan aynan Qirg'iziston chegara hududlaridagi aloqalar, misol uchun O'sh shahri, Andijon viloyati. Ular o'rtasida aholi o'rtasida juda katta qarindoshlik rishtalari bog'liqlik holati bor. Un boz ustiga bu rishtalarni tiklash uchun xavfsizlik nuqtai nazaridan kafolat ham kerak. Bu masalada bir narsani yana o'rtaga tashlashimiz kerak. Chegara masalasi agarda Qirg'iziston bilan barcha chegara punktlarimizda, chegara masalasida demarkatsiya va demilitatsiyani oxiriga yetkaza olsak, demak biz keyingi bosqichga qadam qo'ya olamiz. Bu degani yaqin qo'shni davlatimiz bilan iqtisodiy aloqalarimizni yanada rivojlantiramiz. Bu birinchi navbatda o'sha qoramol savdosi, tog'oldi va tog'li hududlarda o'sib, o'sha yerlarda misol boqilayotgan mollarni bevosita vodiy xalqiga yetkazib berish yoki bo'lmasam vodiyda ishlab chiqarilgan tovarlarni Qirg'izistonga sotish, ikkinchi navbatda esa sayyohlik sohasini rivojlantirish. Bilamizki, juda ko'p yurtdoshlarimiz Qirg'izistonning mashhur sayyohlik maskanlariga borib dam olishni haligacha xohlaydi. Demak, barchasiga javob berish mumkin bo'lgan o'sha uchrashuvdan biz katta natijalar kutib qolamiz. Albatta, bu chegara masalasi hal bo'ladi degan umiddamiz. Endi ikkinchi safarga ham e'tibor qarataylik. Turkiyaga safar. Umuman keyingi paytda Turkiya bilan hamkorlik darajamiz juda ham mustahkamlanib boryapti. Kuzatishimiz mumkin, aynan o'zbek iqtisodiyotiga turk tadbirkorlarni yana investitsiya yotqizishi, yana biz bilan hamkorlik yo'lga qo'yilishi ham aynan Turkiya bilan bo'layotgan hamkorligimiz mustahkamlanayotgan dalolat beradi. Endi hozir keyingi tashrif ham aynan mana shunga bag'ishlanadi deb ayta olamizmi? Turkiya bilan aloqalarimizni tiklanishi, ularni yaxshilanishi so'nggi yillar davomidagi bu juda ham katta uchrashuv bo'lishi kutilmoqda. Meni tushuncham bo'yicha, fikrim bo'yicha bu uchrashuv ramziy ma'nodagi birinchi debocha bo'lib qoladi. Albatta, prezidentlar uchrashuvidan keyin ikki davlat o'rtasidagi vazirlik darajasida va tashkilotlar, nodavlat tashkilotlar, tadbirkorlar o'rtasidagi uchrashuvlarda biz kutgan asosiy masala o'sha iqtisodiy aloqalarni yanada rivojlantirish, turk tekstili, shirinlik ishlab chiqarish fabrikalari va turli o'sha tarmoqlarni O'zbekistonda ochilishligi va biz kutayotgan yana bir masala bu Ziraat bank, Turkiya bankining O'zbekistonga kirib kelishi va UTA bankning to'liq aksiyalarga egalik qilishi, bu barchasi prezidentlar uchrashuvidan keyin hal bo'lishi kutilayotgan masalalar hisoblanadi. Demak, biz Turkiya bilan O'zbekiston prezidentlarining uchrashuvini bir ramziy ma'noda ko'rib, bu o'sha yaxshi boshlanayotgan islohotlarni bir eshikchasi desak bo'ladi. Umuman olganda, bu o'zbek iqtisodiyotiga turk investorlarni kirib kelishi faqat plus bo'lsa kerak, chunki aynan biz nima uchun ular bilan ularni bizga mentalitet nuqtai nazaridan ham Turkiya bilan o'zi azaldan biz yaqinmiz. Bu yerda yana bitta omilni ham hisobga olish kerak. Turkiyada hozirgi kunda istiqomat qilayotgan qariyb 1 milliondan ortiq o'zbek millatiga mansub bo'lgan kishilar ham bu yerda juda katta rol o'ynaydi.
Qaysi ma'noda? Chunki ularning qaysidir qismi Turkiya fuqaroligida avvaldan ota-bobosi o'zbek bo'lgan yoki bo'lmasa o'zbekistonlik, u yoqda mehnat muhojirligida kun kechirayotgan yurtdoshlarimiz bor. Shu yurtdoshlarimiz va Turkiya tadbirkorlarining O'zbekistonga bo'lgan intilishi, ularning harakati, qiziqishi, chunki Markaziy Osiyo davlatlarining ichidagi eng katta iste'mol bozori O'zbekistonda. Demak, Turkiya mahsulotlarini sotish mumkin bo'lgan joy ham O'zbekistonda. Bu ham katta rol o'ynaydi. Bular katta omil bo'la oladi. Albatta, dasturimiz davom etadi. Shavkat Mirziyoyevning ma'ruza va nutqlarida eng ko'p ishlatilgan so'zlar aniqlandi. O'tgan haftada ham mana shu xabar juda ko'p muhokamalarga sabab bo'ldi. Prezident Shavkat Mirziyoyevning 12 ta ma'ruza va nutqlari matnlarining lingvistik tahlili natijalarini e'lon qilindi. Reytingning 1-o'rnini egallagan so'z jami 298 marta ishlatilgan bo'lib, lingvistik tahlil natijalariga ko'ra davlatimiz rahbari tomonidan eng ko'p urg'u berilayotgan masala bu xalq va mamlakat so'zlari ekani aniqlangan. Umuman mana shu tahlil ham prezident Mirziyoyevning olib borayotgan siyosatda ko'zlangan maqsadni bilib olsa bo'ladi. Deyarli bu fikringizga qo'shilaman, chunki xalqaro tajribada bunaqa holat juda ham ko'p uchrab turadi. Misol uchun AQSh prezidentlarini ham tadqiqotchilar qanday so'zlarni ko'p ishlatilishini turkumlar sifatida ko'rsatib berishadi. Mana misol uchun so'nggi marotaba prezidentlik vakolatini tugatgan Barak Obama sobiq AQSh prezidenti nutqi davomida eng ko'p ishlatgan so'zi bu ozodlik bo'lgan ekan. Ana shu ingliz tilidagi freedom so'zini juda ham ko'p marotaba takrorlagan ekan. Mamlakatlar yuzasidan gapiradigan bo'lsak, u eng ko'p marotaba Afg'oniston mamlakatini tilga olgan o'z nutqlari mobaynida. Bundan tashqari, Amerika tarixida eng ko'p shu so'zlarni ishlatgan prezidentlar ishlatgan so'z sifatida ko'rilgan narsa bu amerikaliklar so'zini o'zini keltirishadi. Qiziqarli jihati esa Rossiya Federatsiyasining prezidenti bir necha yillardan beri mamlakatni boshqarib kelayotgan Putin tomonidan bitta so'z juda ham ko'p takrorlanib keladi. Bu Rossiya, mamlakat nomi va G'arb. Doimiy G'arb so'zi ko'p ishlatiladi ekan. Shu bilan birgalikda AQSh prezidentlari nutqida ham eng ko'p takrorlangan so'z bu Putin. Putin bo'lishi mumkin, lekin bu ahamiyati sal pastroq, chunki ularni ko'proq so'z turkumlari sifatida ko'radigan bo'lsak, nomoddiy, surrealistik so'zlar ishlatilgan. Mustaqillik, ozodlik, inson huquqlari va eng ko'p davlatlardan Iroq va Afg'oniston nomi takrorlangan. Umumiy olib qaraganda bir fikr aytmoqchiman. So'zda moddiyat bor degan fikr bor va bu fikr Rumiy tomonidan ilgari surilgan juda ko'p asrlar avval. Buni endi keyingi asr kelib, hozirgi asr kelib yevropaliklar ajabtovur va katta xazina topgandek buni iddao qilishadi. Aslida Rumiy tomonidan necha asr oldin aytilgan. Mana shu mana prezidentimiz, joriy prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev nutqida xalq va mamlakat so'zlari ko'p ishlatilgan oladigan bo'lsak, demak, xalqimiz va mamlakatimiz haqida ko'proq qayg'urayotganini bilishimiz mumkin. Va xalq va mamlakat bilan bog'liq qilayotgan ishlari umid qilamiz, hammasi amalga oshib, ko'zlangan marralarga yetib boramiz. Dasturimiz davom etadi. O'tgan haftada yana ko'p shov-shuvli bo'lgan xabarlardan bittasi O'zbekistonda konvertatsiyaga o'tish muddati va valyuta kursi haqidagi ma'lumotlar paydo bo'ldi. Bu juda ham keng muhokamaga sabab bo'lgan xabar. Bu xabarni bir qiziqarli jihati ham bor. Ayrim ichki manbalarning asosida tarqatilgan ma'lumotga ko'ra, bu yangilik 4-sentabrdan kuchga kiradi. Bu degani dushanba kundan boshlab barcha banklar o'sha erkin konvertatsiya amaliyotiga o'tishga tayyor bo'ladi va shay holatda faoliyatga kirishadi. Bundan tashqari jismoniy shaxslardan ma'lum bir miqdorda o'sha xorijiy valyutani sotib olingan paytida bir kurs belgilanadi. Hozirgi davlat kursidan, o'sha rasmiy kursdan boshqa bir kurs belgilanadi va o'sha kurs bo'yicha naqd pul milliy valyutada beriladi. Kimki xorijiy valyutani sotib olmoqchi bo'lsa, xuddi shunday tartibda belgilangan kurs bo'yicha xorijiy valyutani plastik kartochkaga tushirib beriladi degan taxminlar yuribdi. Lekin ayrim tasdiqlanmagan manbalarga ko'ra, kuniga 100 AQSh dollari miqdorida limit o'rnatilishi, chegara o'rnatilishi mumkin va har bir jismoniy shaxs naqd pul ko'rinishida ham xorijiy valyutani sotib olishi mumkin. Umuman mana shu erkin konvertatsiyaga o'tish bilan bog'liq xabar ortidan mamlakatimizda yurtdoshlarimizda eng ko'p berilayotgan savol. Agar biz erkin konvertatsiyaga o'tsak,
va bu bemalol bo'lsa, demak narxlar ko'tariladi. Qimmatchilik boshlanadi degan, boshlanadimi degan savol juda ko'p berilyapti. Deyarli bu narsa sezilarli jihatdan bir qanaqadir salbiy ta'sir o'tkazadi deb o'ylamayman. Negaki biz o'zimizda o'sha parallel olamda mavjud bo'lgan narxlarni o'zimizga o'sha qabul qilyapmiz. Uni tabiatini o'zimizga qabul qilgan holatda shu bilan endi ish ko'rmoqchi bo'lyapmiz. Nima uchun? Mana e'tibor qarataylik, o'sha biz xalq orasida mashhur bo'lgan qora bozor degan tushuncha, qora bozor munosabatlari dollar furushlar. Da, mana shu valyuta furushlarining kelib chiqishi va ularning munosabatga kirishuvida, aktivlashuv, faollashuv borishida nima sababchi edi? Bunda birinchi sabab qilib ko'rsatishimiz mumkin bo'lgan narsa davlatning iqtisodiyot ustidan o'ta qattiq darajada nazorat o'rnatishi va o'sha qaror, qonunlar, har xil loyiha va dasturlar orqali o'sha iqtisodiyotni tak tomirigacha kirib borishi qora bozorni yaratilishiga sharoit yaratgandi. Chunki aholida iste'mol uchun, talab uchun bu narsa imkoniyatdan kelib chiqib nima deydi? Qora bozor barcha o'sha talablarni qondira oladigan darajada imkoniyatga ega edi. Endi banklarimiz mana shu erkin konvertatsiya yo'li qo'yilgandan keyin barcha xizmatlarni yuqori darajada ko'rsatmasa, qora bozor baribir saqlanib qoladi. Deyarli qora bozorni o'zini legallashtirish degan ma'nodagi siyosat bu juda katta darajada ijobiy munosabatlar bo'lish uchun yoki ijobiy natija berish uchun biz yana kelgusida islohotlarni davom ettirishimiz kerak. Bu qaysi ma'noda? Soliq stavkalarini tushirishligi, bojxona to'lovlarini kamaytirishligi va tadbirkorlik hujjatlarini olib borishda soddalashtirish kerak deb o'ylayman. Shundagina biz deyarli qora bozorni ta'sirini pasaytira olamiz. Bu to'laligicha iqtisodiyotni tabiiy holatda yashab qolishiga imkoniyat yaratadi. Voqealar rivojini kuzatib boramiz, chunki qarshi olayotgan haftamizda aynan erkin konvertatsiya yo'li qo'yilishi kutilmoqda. Istiqlolimizning 26 yillik to'yi fidoying bo'lganmiz seni O'zbekiston shiori ostida nishonlanmoqda. Bu hech kimga sir emas va bu barcha qishloqlarda, tumanlarda, ovullarda nishonlandi. Yuqori tayyorgarlik, ko'ngildagidek o'tdi desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Endi Qurbon hayiti keng nishonlanishi ham e'tibor qaratsak. Mana nimaga e'tibor qaratmoqchiman? Chamasi bir oy oldin din ishlari bo'yicha qo'mita O'zbekiston musulmonlar idorasi bilan hamkorlikda briefing, ya'ni matbuot anjumani o'tkazilgan edi. Ana shu briefingda din ishlari bo'yicha qo'mitaning mutasaddi rahbarlari ta'lim vaqtigadan tashqarida ota-onasi bilan birga bo'lsa, bemalol masjidga kirishi mumkin degan fikrni ilgari surgan edi. Endi mana kechagi bayram kunini tahlil qiladigan bo'lsak, demak, Qurbon hayiti bayram, hech qanday ta'lim o'quv jarayoni boshlangani yo'q. Demak, bu o'z-o'zidan ma'lum va masjidga borayotgan bola albatta ota-onasi bilan boradi. Menimcha hech kim hozir erkin voyaga yetmagan bolani qo'yvorayotgani yo'q, ya'ni 10 yosh, 8 yosh, 12 yoshli bolalarni ota-onasi bilan boradi. E'tibor berganimiz katta jome masjidlarda bu bolalar haligacha qo'yilgani yo'q. Kuzatildi. Men shaxsan o'zim ham bu narsani guvohi bo'ldim, lekin kichkina jome masjidlarimizda bunga qarshilik bo'lgani yo'q. Bemalol yosh bolalar ota-onalar bilan birgalikda albatta Qurbon hayiti namoziga qo'yildi. Endi bu ham menimcha hozirgi kunda xalqimiz orasida keng muhokama bo'layotgan mavzu. Mutasaddi rahbarlarimiz buni ham jiddiyroq o'ylab ko'rsa maqsadga muvofiq bo'lar. Meni fikrimcha o'sha avgust oyining o'zida O'zbekistondagi diniy faoliyatga oid bir qancha yangiliklar paydo bo'ldi. Jumladan mana shu bolalarning masjidga borish holatlariga qanday qaraladi degan savollar va javoblar. Meni fikrimcha mana shu holatlar asta-sekin singdirib borilmoqda amaliyotga va oz-ozdan amaliyotda qo'llanilmoqda. Qaysi ma'noda? Deyarli oldinlari juda ham ko'p shu ziddiyatlarga, qanaqadir qarshiliklarga uchrardi yosh bolani masjidga borishligi, hattoki ijtimoiy tarmoqlarda mashhur bir tadbirkorlar tomonidan ham shu suratlar joylanib, izohlar qoldirilib, ko'p muhokamalarga sabab bo'lgandi bu narsa. Lekin bu safar o'sha kichik masjidlarda bo'lsa ham ruxsat berilganligi va albatta o'sha halol standartga O'zbekistonda o'tilishlikka harakat qilinayotganligi, yana ikkinchi narsa bu o'sha diniy ishlar qo'mitasini mutasaddilari
vijdon erkinligida belgilangan holatlar bo'yicha diniy libos nima ekan degan savolga aniq bir izoh berishga harakat qilayotganligi, jumladan ro'molning diniy libos emasligi va kiyib yurishga mumkinligiga ishora qilishi bu yaxshi tarafga ijobiy o'zgarishlarni bildiradi. Kutib qolamizki, kelgusi hayit namozlarida ham, balki katta jami masjidlarda ham bemalol o'sha kichiklarda bo'lgandek bolalarni kirishiga ruxsat beriladi ota-onasi. Qo'shimcha qilmoqchiman, shu bilan birgalikda Islom sivilizatsiya markazini bunyod etilishi bu ham mamlakatimizda vijdon erkinligi bilan bog'liq katta hodisa va islohotlardan biri desak mubolag'a bo'lmaydi. To'g'ri aytasiz, mana shu kunlarda mustaqillik ayyomi katta tantanalar bilan nishonlanishi va rasmiy sahnalarda ancha yillardan beri ko'rinmay qolgan xonanda va san'atkorlarning paydo bo'lishi barchaga bir qiziqish uyg'otdi. San'atkor nomiga loyiq bo'lgan iste'dod egalari, ya'ni Sherali Jo'rayev, Yulduz Usmonova kabi atoqli san'atkorlarimizni mustaqillik bayramida rasmiy tantanalarda paydo bo'lishi ham xalqimiz orasida katta shov-shuvga sabab bo'ldi. Shuningdek, tantanali marosimda prezident Shavkat Mirziyoyev quyidagi nutqni so'zlab o'tdi. Betakror vatanimiz ravnaqi yo'lida sadoqat bilan xizmat qilishdan hech qachon tolmaylik, charchamaylik. Barchamizga jonajon yurtimizning kamolini, farzandlarimiz va nabiralarimizning baxt-iqbolini ko'rish nasib etsin. O'zbekistonimiz doimo gullab yashnasin, mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. Bayram muborak bo'lsin, yana bir bora tabriklaymiz va dasturimizni davom ettiramiz. O'tgan haftada Alisher, yana bir shov-shuvli xabar, poytaxtimizdagi bir necha oliygohlardagi davlat test natijalaridagi nayranglar, qo'shtirnoqda nayrang desak to'g'ri bo'lar, nayranglarni oshkor bo'lishi. Va ijtimoiy tarmoqda yurtdoshlarimiz, jurnalistlarimiz keng jamoatchilikni tahlildan so'ng va bu tahlillar saytga ko'chishi katta shov-shuvga sabab bo'ldi. Umuman olganda shu darajada bu yilgi holat nazorat, shaffoflikni ta'minlash bo'yicha qilinayotgan ishlarga qaramasdan qing'ir yo'llarning hali ham mavjud ekanligi ko'pchilikni hayratga solyapti. Bilasizmi, bu yerda masala nimada? Muammoning eng asosiy chigal qismi bu imtihon qabul imtihonlarigacha bo'lgan tayyorgarlik davri va qabul imtihonlarini o'tkazish ikki qismda. Birinchidan, qabul imtihonlarigacha bo'lgan davrda hujjatlarni qabul qilishda qandaydir shaffoflikni yo'lga qo'yish kerakmi degan savol bor. Chunki biz juda ham ko'p takrorlaymiz bunaqa narsalarni. O'sha alohida supermenlar guruhining paydo bo'lishi, yuqori ball oladigan o'sha qo'shtinoq ichidagi aqlli talabalarning paydo bo'lishi, alohida hujjatlarni bir tarafdan qabul qilish va ularni bir guruhga tushirish mexanizmi orqali amalga oshiriladi. Demak, ikkinchi bosqichda esa ana shu xonada kuzatuvchilarning sust darajada bo'lishligi yoki umuman kuzatuvchilarning qabul imtihon paytlarida bee'tibor bo'lishi, e'tiborsizlik bilan o'sha qandaydir ko'z yumishi, talabalar o'sha abituriyentlarni telefonlardan foydalanish yoki shpargalkadan foydalanishiga ruxsat berib qo'yishligi bu o'sha putur yetkazyapti bu narsani, masalani nima deydi, dorzarb ekanligini yanada osmonga, osmonlargacha olib chiqyapti. Endi Alisher, menga eng o'zim jurnalist nuqtai nazardan, oddiy fuqaro sifatidagi pozitsiyamda e'tibor bergan narsam mana shu voqeaga oliy ta'lim muassasalarining rahbariyatini ta'siri, ya'ni reaksiyasi qanaqa bo'ldi? O'zbekiston Milliy universiteti rektoriga qo'ng'iroq qilganimizda mazkur voqeaga voqea joyini o'zidan maqolani o'qigach hech qanday tanaffussiz o'zi qo'ng'iroq qilib fikrini izhor etdi. Toshkent moliya instituti o'zini fikrini izohini berdi. Lekin ajablanarli tomoni Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti rahbariyatini biz orqasidan qo'shtirnoqchida albatta bu tashbih bilan quvlaganimiz sari ular tutqich bermasdan izoh bergisi yo'q yoki bo'lmasa haqiqatdan ham bu voqealarni avval boshdan ular bilgandek. Endi ularning izohiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, asosan bu yerda mana shu qing'ir yo'llarni ko'cha industriyasiga aylanib ketganligi va bu juda katta kuch ekanligini, bu kuchni nayranglarga qarshi birgalikda qo'lni qo'lga berib kurashishimiz lozimligi va shu bilan birgalikda bu birdaniga amalga oshmasligi, yillar davomida bosqichma-bosqich bu narsani yengib o'tishimiz kerakligini ta'kidlab o'tishdi va biz qiziq narsa savol berdik biz. Xo'p, mana o'zingiz ham bilib turibsiz, haqiqatan mana shu nayrangni orqasidan kirdi. Endi o'qishni davom ettirish mumkinmi? Uni qaytadan
imtihon qilish imkoniyati yo'qmi? Aynan boshqa savol emas, aynan o'zi yechgan savolnomani olib, yana marhamat yechib berchi shu savollarni deb berish mumkinmi degan savolimizga albatta yo'q deb javob berdi, chunki Davlat test markazining natijalarini bekor qiladigan hech qanday qonuniy huquqiy asos hali yo'qligini aytdi. Ularni boshqacha yo'l bilan sinashligi, o'quv jarayoni davomida qo'shimcha insholar, qo'shimcha sinovlar bilan ularni bilim darajasini tekshirib, albatta bilim darajasiga talabga javob bermagandan keyin o'z-o'zidan talabalar safidan chetlashtirish haqida izoh berdi. Endi bu izoh qay darajada mantiqqa to'g'ri, men buni baholay olmayman. O'zi aslida ham 36 tali test, umuman test tizimi abituriyentning bor bilimini, imkoniyatlarini ro'yobga chiqara olmaydi. Buni qanaqa darslarni biladi yoki bilmaydi degan savolga javob bera olmaydi. Shuning uchun ham dunyoni bir qancha nufuzli universitet institutlari o'zini maxsus qabul tizimiga ega. Ular talabani qabul qilayotganda nimalarga e'tibor qaratishini o'zlari tuzib chiqqan va shu bo'yicha qabul qiladi. Endi esa O'zbekistonda deyarli bitta kunda, bir soatda butun bir universitet institutlarida imtihonlar o'tkazilar ekan. Demak, juda ham katta kuch kerak bu yerda, juda ham katta nazorat kerak. Nima qila olamiz degan savolni o'rtaga tashlashimiz kerak. Mana shu aynan narxoz xalq tili bilan aytganda yoki moliya yoki o'sha milliy universitetda bo'lgan voqealar yuzasidan. Menimcha bu yerda prokuratura xodimlari vakolatli va ishni qandaydir shubha bilan yoki bir qandaydir kichkina isboti bilan taqdim eta olsak, taqdim etilmagan taqdirda ham ommaviy axborot vositalaridagi shunday ko'tarilgan muhokama, ijtimoiy tarmoqlardagi nima deydi, talablar ularni undashligi mumkin. Universitetlar o'tkazilgan imtihonlarni shaffof bo'lganligi va haqiqatda ham bu yerda qandaydir firibgarlikka yo'l qo'yilmaganligini tekshirib chiqishi shart deb o'ylayman. Xurshtaga mana shu xalq ichida narxoz nomi bilan mashhur bo'lgan va yana bir o'sha milliy universitet deb ataluvchi oliy dargohlarda qandaydir bir tushunmovchiliklar paydo bo'lganligini eshitganimdan so'ng bir material qo'limga kelib tushdi. Yaqinda buni o'zimiz saytimizda e'lon qilamiz ham. Aytishlari bo'yicha alifni kaltak deb hali bir doskaga chiqib bir so'zni to'g'ri ayta olmagan, deyarli fanlarda mum tishlab o'tirgan bir talaba 202 ball bilan imtihonlardan muvaffaqiyatli o'tibdi. Shuning barobarida 3 yildan beri qiynalib, fanlarni o'qib, o'zlashtirib, barcha bilimlarni mukammal o'rgangan bola Westminster universiteti 3-chi o'rinda budjetga qabul qilinib, Inha universitetida ham muvaffaqiyatli qabul qilinib, budjet taklif qilingan holatida moliya institutida ball yetishmasligi bilan kontrakt bo'lib qoldi. Bu qandaydir tushunmovchiliklarni barchasi bir savolga olib boradi. Qabul imtihoni o'zi qanday bo'lgan edi? Shaffof bo'lganmidi yoki o'sha alohida xonalarda ishlagan paytida yoki qaysidir paytlari imkoniyat yaratilganmidi? Umuman olganda, bir so'z bilan aytganda, bu vaziyatga qachongacha ko'z yumamiz? Demak, hamma narsani vaqti soati bor, umid qilib qolamiz. Bunday vaziyatga albatta alohida va jiddiy e'tibor qaratishadi. Dasturimiz davom etadi. Umuman olganda, o'tgan haftada bo'lib o'tgan eng muhim va shov-shuvli muhokamali, munozarali xabarlarimiz shulardan iborat edi. Endi dunyo sahniga e'tiborimizni qaratsak, qarshi bo'lmasiz, Alisher. Birinchi omma e'tiborini tortgan xabarimiz, dunyoning eng boy odami endi Bill Gates emas. To'g'rimi? To'g'ri aytyapsiz. Shuncha yillardan beri Microsoft kompaniyasining rahbari, bir necha yillardan beri Forbes ro'yxatida birinchilikni hech kimga bermay kelayotgandi. Vaqti-vaqti bilan u o'zgarib turgan, lekin shunga qaramasdan Bill Gatesning mablag'laridan 200 million dollar ortiqcha sarmoya yiqqan Zara brendining egasi Ortega ro'yxat boshqaruvini qo'lga oldi. Dasturimiz davom etadi. O'tgan haftada Houston Harvey to'foni AQSh shtatlarida jiddiy talofatlarga sabab bo'lmoqda. Texasda bo'lgan mana shu toshqin hatto prezidentni ham Texasga borishiga sabab bo'ldi va bu dunyo ommasi oldida juda katta shov-shuvli hodisa. Mana shu Houstonda bo'layotgan tabiiy ofatlar yuzasidan bitta kichkinagina xulosani qilishimiz mumkin. Qanday ma'noda? Bu ham bo'lsa
hali vakolatiga kirishib, amalda 1 yil prezidentlik vazifasini boshqarmagan Donald Trampning ichki siyosatda ham, tashqi siyosatda ham nunoqligini bildirib qo'ymoqda. Qaysi ma'noda? Bu tasodif deb aytishimiz mumkin yoki bo'lmasam qandaydir tushunmovchilik yuzasidanmi, lekin 2 hafta oldin Harvey to'foni bo'lishini 2 hafta oldin Donald Tramp ma'muriyati va Donald Trampning shaxsan o'zi Obama tomonidan qabul qilingan suv toshqinlaridan himoyalanish bo'yicha sohil bo'yi shaharlarni qurilish loyihasini bekor qilgan edi. U aynan dastur bo'yicha o'sha mablag'lar ajratilishligini va juda ham ko'p pul behudaga osmonga uchib ketayotganligini vaj qilib yangi ishchi o'rni yaratish uchun bu loyihani bekor qildi. 2 hafta o'tgandan keyin tabiiy ofat Texasni rekord darajada ofatlar olib kirdi. Bu ham bo'lsa Donald Trampning 2 hafta oldin qabul qilgan qarori noto'g'ri bo'lganligi va uzoqni ko'ra bilmaganligini bildirmoqda. Dasturimiz davom etadi. Endi yana bir o'tgan haftada eng muhim voqealardan bittasi Myanmada musulmonlarning qiyin ahvolda qolishi. Nimagadir bu voqea tafsilotlari dunyo ommaviy axborot vositalarida u darajada keng yoritilmayapti. Bu ham bir e'tiborga molik, ahamiyatli jihati. Umuman bu narsa eng xavotirli narsa ham xuddi shu o'zi aslida. Ko'pchiligimizga Birma nomi bilan dastlab tanish bo'lgan, keyinchalik Myanma nomi bilan davlat nomini olgan mamlakatda kam sonlik dastavval kam sonlik Rohingya musulmonlar jamoasi yashab kelgan. O'sha Arakan vodiysida kelib o'rnashib, Britaniya koloniyasi mustamlakachiligidan xalos bo'lmoqchi bo'lgan o'sha janubiy xalqlar keyinchalik Birmaning tarkibida aholi bo'lib qoldi. Xalqni tan olmagan o'sha Birma rasmiylari keyinchalik Myanma harbiylari, Myanma prezidentlari haligacha bularga nisbatan bosimni kuchaytirib kelmoqda va so'nggi paytda ko'rishimiz mumkin o'tgan yilning 9-oktabrida juda ham katta bir to'qnashuv bo'ldi. Buning oqibatida juda ham o'sha 75 mingga yaqin Rohingya jamoalari Hindistonga, Bangladeshga, yana bir chekka-chekka chegaralarga qochib ketishgacha majbur bo'ldi. BMT bunga albatta salbiy munosabat bildirmoqda. Keng jamoatchilik tanqid ostiga olgan, hattoki Myanma askarlarining o'zlari bu ishlarni qo'llab-quvvatlashligi, musulmonlarning buddistlar, o'sha millatchi buddistlar tomonidan o'ldirilishiga tek qarab turishiga qolganlar ham salbiy munosabat bildirmoqda. O'ylaymizki, bu masala juda ham katta bir olamshumul muammoga aylanishdan avval chet davlatlar, ayniqsa Hindiston va Xitoy o'z munosabatini bildiradi. Demak, bugungi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan shartlarimiz ana shulardan iborat, lekin bizda hozir alohida nominatsiyalar bor, ya'ni tashbih bilan aytganda hafta tayinlovi, hafta iqtibosi. Agar vaqtimiz hozir shunga yetib kelgan bo'lsa, ularni e'lon qilsak. O'tgan haftada hafta tayinlovi Alisher Hajjayev deb tilga olinmoqda. 30-avgust kuni Milliy teleradio kompaniyasida navbatdan tashqari yig'ilish o'tkazildi va tashkilotga yana Alisher Hajjayev rahbar etib tayinlandi. U televideniyaga bir oyga yaqin rahbarlik qilgan, 29-avgust kuni ishdan olingan Bobur Alixonov o'rniga ishni davom ettiradi. Eslatib o'tamiz, Alisher Hajjayev 2005-yil aprelidan 2017-yil boshiga qadar O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi rahbari bo'lgan. Shu yil boshida ishdan ketgan va uning o'rniga Xurshid Mirzohidov tayinlangandi. Mirzohidov bu lavozimda yarim yil, 2017-yilning avgustiga qadar faoliyat yuritdi. O'zi O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasidagi salohiyatga ega bo'lgan juda katta bir tashkilotda rahbari bir yil o'tmasdan bunchalik tez almashib borishi, uchinchi marotaba almashishi ko'pchilik uchun o'zi qiziqarli holat. Endi umuman bilasizmi Alisher, mamlakatda axborot tarqatish siyosati O'zbekiston Milliy axborot agentligi va O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasini qaysidir ma'noda bilmadim, balki xato fikrdir, tizginni ushlab turgan ikki bir tashkilotga o'xshaydi. Buni orqasida umuman O'zbekistonda axborot tarqatish siyosatida burilish, ya'ni o'zgarishlardan maqsad mana shu siyosatni o'zgartirish. Aynan bu gaplarning isboti sifatida Alisher Hojayev lavozimiga yangi tayinlangan paytda o'tkazilgan majlisda ishtirok etgan ishtirokchilardan biri bergan ma'lumotga ko'ra, u endilikda faoliyatini yangidan boshlashligi, xuddi oq qog'ozga yangi matnni tushirayotgandek ishlarini shaffof olib borishligini bildirib o'tgan. Erkinlikni ta'minlashni haqida so'z ochib, erkinlikni ta'minlash, ya'ni jurnalistga erkinlikni ta'minlash bo'yicha so'z bergan desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Eslatib o'taman, bizga ma'lumki, shu paytga qadar
O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasida jurnalist lavozimida faoliyat ko'rsatgan ijodkorlarga doimiy bir yozilmagan qoida sifatida uqtirib kelinardi. Siz jurnalist emas, kompaniya xodimisiz degan bir yozilmagan g'oya deymizmi, mafkura deymizmi, mana shu mafkura singdirilib kelinardi. Endigi keyingi faoliyat davomida menimcha jurnalistlarga alohida e'tibor qaratib ularning ijodiy ishlarida erkinlikni ta'minlash, shu bilan birgalikda tanqidiy mavzularni olib chiqish bu narsalardan biz umid qilib qolamiz. Umuman hozirgi xabarimizni muhokamasi millionlar o'yini futbol bilan bog'liq. Alisher, biz bugun dasturimizni o'zimiz emas, aynan bu mavzuni mutaxassisi desak ham bo'ladi. Futbol sharhlovchisi jurnalist Xayrulla Hamidov bilan muhokama qilishni lozim topdik va ularni ko'rsatuvga taklif etganmiz. Marhamat. Marhamat. Yana bir bora assalomu alaykum aziz muxlislar, dasturimiz davom etadi. Dasturimizning bugungi mehmoni Tribuna UZ sayti rezidenti, futbol sharhlovchisi, jurnalist Xayrulla Hamidov. Xush kelibsiz, Xayrulla aka. Rahmat. Assalomu alaykum. O'z-o'zidan siz bilan bugungi suhbatimizning birinchi mavzusi O'zbekiston-Xitoy uchrashuvi bo'ladi. To'g'ri, bu internetda juda ko'p ko'rsatuvlarda muhokama qilindi, lekin baribir yana bir bor muhokama qilsak zarar qilmaydi. Endi anti-qahramonlarni deylik boya, haftaning anti-qahramonlari deb atalishga qaysidir ma'noda futbolchilar emas, ko'proq murabbiy haqliroq bo'ladi. Murabbiy dedi shekilli o'zi. Chunki futbolda oltin qoida bor va bu oltin qoida ishlayveradi. Jamoa yutsa, bu jamoaning yutug'i, jamoa yengiladigan bo'lsa, bu murabbiyni mag'lubiyati bo'ladi. Chunki nima uchun shunday deyiladi desangiz, jamoa yutganda gohida murabbiyni ko'rsatmalarsiz ham ishtiyoq bilan ham yutishi mumkin. Sochi futbolchilar individual mahoratini ishga solgan holatda, lekin yutqazib bo'lingan paytda futbolchilar har qancha ishtiyoq bilan o'ynamoqchi bo'lsa ham unga imkoniyat bermagan murabbiy bo'ladi. Ya'ni kim? Sochi futbolchilarimiz juda ko'p imkoniyatlarga ega bo'lishdi uchrashuvda. Xitoy terma jamoasida ham kam bo'lmadi imkoniyat, lekin terma jamoamiz g'alaba qozonishi mumkin edi degan gaplar yangrayapti ijtimoiyatda. Shuning uchun ham alam qilyapti ko'pchilikka. Va nima uchun gol ura olmadik desak, aynan hujum chizig'iga Sergeyevni qo'yilganligi, uchrashuvdan oldin ommaviy axborot vositalarida ham mutaxassislar ham deyarli hamma, o'zimiz ham hatto intervyular ham chiqib ketdi. Sergeyev aynan Xitoy terma jamoasidan bo'ladigan o'yinga tushmasligi kerakligi, bugungi kundagi holat e'tibori bilan Abduxoliqov haqliroq ekanligi, hatto Genrix 2-chi bo'limning boshlarida tushib turib ko'p narsani hal qilishi mumkinligi ta'kidlandi. Endi Samvel Babayan ham futbolni bizdan yaxshiroq biladi. Lekin futbolni yaxshi bilishi bilan birgalikda Sergeyev, Andreyev, xayriyatki Andreyev, endi birovni jarohatini xayriyat deya olmayman, lekin futbol e'tibori bilan agar jarohat olmaganda kecha tushishi mumkin edi. 2-0, 3-0 hisobda yutqazishimiz ham mumkin edi. Va Labanov masalasida nihoyat aql kirganligini ko'ryapmiz, chunki Paxtakor jamoasi ishtirokidagi o'yinlarda ham Labanov yaxshi o'ynay olmayotganligini hamma ko'rib turibdi. Va Sergeyev esa ba'zi holatlarda gol uryapti. O'sha 6-0 Neftchini yutgan o'yinida Sergeyev gol urdi, ikkita gol urdi. Deyarli bo'sh qolgan darvozaga urdi. Keyin 6-0 ning ichida urilgan gol bu juda ham hujumchini sifatli ekanligini belgilab bermaydi. 6-chi golni, 5-chi golni endi biz ham harakat qilib tushib ursak bo'ladi-da. Chunki jamoa mag'lub etilgan va mag'lub etilgan jamoaga qarshi tinimsiz hujumlar uyushtirilayotgan paytda futbolchi gol ura oladi. Lekin 2-0 0-0 o'ynadi va ana shu 0-0 o'yinlarda durang natija qayd etib turgan paytda hujumchi olib chiqib ketish kerak. Yaqinda kecha Tribuna UZ saytida maqola chiqdi, Qahramon Astanov maqolasi. Ana shunda juda ham yaxshi tahlil qilib beribdi. Nima uchun Sergeyev bugungi kunda u qadar formada emas deb. Haqiqatan ham kecha uchrashuvni o'zim sharhladim. O'ylovdimki, hali birinchi sharh ham 10 yildan keyingi bir omadli bo'ladi deb o'ylagandim, lekin sharhlovchiga bog'liq emas, endi futbolchilar o'ynaydi. Mana shu aynan Sergeyevni maydonga tushirilishi va agar o'yinni e'tibor bilan kuzatgan bo'lsangiz, Odil Ahmedov 2-3 marotaba Sergeyevni hatto turtib ham o'ynadi dedi. Ya'ni yaqqol ko'rindi. Yaqqol ko'rindi, turtib. Turtdi, o'ynadi. Tanbeh bergani bir. O'ynadi degani endi futbolchilar o'zlari tushunishadi.
позицияларга ochil degani, harakat qil degani, imkoniyating darajasidan teparoq o'yin degani hozirgi holatda. Chunki endi tushding, tushishga tushib bo'lding asosiy tarkibda. Orqaga yo'l yo'q. Na, endi gol ur hech bo'lmasa degan ma'noda va aynan shu turtgandan keyin ham ajoyib imkoniyatni ko'kka sovurgandan keyin nima deyish mumkin? Demoqchimanki, nima uchun mag'lubiyat aynan murabbiyning zimmasiga yuklatiladi deganda, misol uchun, shu o'yinda Denisov mag'lubiyatga haqli emasdi. Alohida figurasi Nesterov umuman haqli emasdi. Nesterov hatto mag'lubiyatdan qutqarib qolishga harakat qildi. Endi penaltida hatto Buffon ham o'tkazib yuboradi unaqa zarba. Odil Ahmedov haqli emasdi. Eldor Shomurodov menimcha haqli emasdi. Yana bir ikki futbolchilar bor ishonchli harakat qilishdi. Yarim jamoa haqli emasdi. Va yana yarim jamoani sus harakati evaziga ular ham malomatga qolib, mana kecha kechqurun tunda kelishibdi. Ba'zi ma'lumotlarga qaraganda 3 kunda tiklana olishadimi, olishmaydimi? Ruhan tamom bo'lib ulgurgan terma jamoa. Ya'ni u yerdan kelgan yigitlardan biri aytdi-da menga. Chunki ommaviy axborot vositalaridan tashqari ijtimoiy tarmoqda ham ularga bo'layotgan bosim endi insonku, baribir bunda o'ylab qaradigan bo'lsa va hammasi aynan Samvel Babayanni arzimas qaysarlarcha qilayotgan xatosi tufayli amalga oshirilganligi alam qiladi va haqli ravishda o'sha antiqahramon deydilar bo'ya. Antiqahramon ham va mag'lubiyatni ham 100% sababchisi Samvel Babayanni bemalol ayta olaman. Lekin o'yindan keyin terma jamoamiz bosh murabbiyi jur'at qilib mag'lubiyatni bo'yniga ola olmadi yana. Mirjalol Qosimovni mashhur bir frazasi, hatto o'sha millionlarda ham tarqab ketgan, boshqa bo'lgan, kulgiga ham olingan bir gapi bor. Masalan, bolalarda ayb yo'q, yigitlarda ayb yo'q. Bu kulgi ma'nosida hay, yo'li boshqadir, lekin bu yerda boshqa ma'no ham borki, ayb menda degani. Ayb menda, chunki yutqizilgan o'yinda murabbiy to'g'ri taktika tanlamagan bo'ladi, kerakli futbolchilarni maydonga tushirmagan bo'ladi, tan olish kerak. Shuning uchun ham bu uchrashuvda 100% aybdor Babayanni bemalol e'lon qilsa bo'ladi va o'yindan keyin Odil Ahmedovning agar intervyusini ko'rgan bo'lsangiz, albatta bu juda ham ko'p muhokama bo'ldi mana shu intervyu ham. Koreyada yo yutishimiz kerak yoki umuman futbolni yig'ishtirishimiz kerak. Ha, bu bilasizmi, Samvel Babayan Odil Ahmedovning faoliyatida chuqur iz qoldirgan inson. Chunki biz bilamiz, yoshligidan Odil chiqib kelishidan Samvel Babayan paxtakorda bo'lgan va menim hatto Toshkentda ham qo'shni bo'lib yashashadi deb eshitgandim. Demoqchimanki, qaysidir ma'noda ustozi, ya'ni ustozini yuzini bosa olmas, lekin ko'rib turibdi vaziyatda. O'sha turtganidan xulosa chiqaradigan bo'lsak, vaziyatlardan foydalana olmagandan o'sha momentlar deb gapirdi-ku ataylab. Ehtiros bilan gapirgandir boshqa. Shu holatlardan kelib chiqadigan bo'lsak, Odil o'sha yerdagi gaplarini asosan murabbiyga aytdi deb o'ylayman. Ya'ni futbolchilarga aytmadi. Chunki futbolchilarda ayb yo'qligini biladi. Masalan, Sergeyevni tushirgan ham aslida murabbiydi. Agar Abduxoliqov maydonga tushganda Temurxo'ja endi yo'q odamni gapirish mumkin. Sardor Rashidov tushmasligini sababini ham eshitdik. Lekin aynan hujum masalasida bittada bitta gol uradigan futbolchi kerakdi. Chunki mehmonda o'ynayapti, mehmonda qarshi hujum bilan o'ynaladi. Bitta hujumchi amplovasida o'ynayotgan futbolchi, misol uchun jahon futboliga nazar tashlaydigan bo'lsangiz, bittagina vaziyatni kutib yashashadi hujumchilar. O'sha bitta vaziyat uchun 90 daqiqa u yoqdan bu yoqqa yuguradi. Bitta vaziyat uchun u yoqdan bu yoqqa qochadi va oxir-oqibat bitta imkoniyat bo'lganda uni ko'kka sovurishi mumkinmi? Shuning uchun pul oladi, shuning uchun u oilasini boqadi, shuning uchun u falonchi pistonchi deb nomlanadi. Dunyodagi futbol hujumchilarini aytayapman. Va bizda ham istasak istamasak terma jamoamiz saviyasi biroz hamin qadar bo'ladigan paytlarda mehmonda o'ynayotganimizda bitta hujumchi amplasida o'ynalganda bittada gol uradigan futbolchi kerakdi. Masalan, Xitoy terma jamoasi futbolchilari o'zi Xitoy mentalitetdan kelib chiqadigan bo'lsak, Sharqiy Osiyo millati futbolchilari ko'proq robot futbol namoyish etishadi. Ya'ni ko'rsatmani juda yaxshi bajarishadi. Yaponlar ham, koreyslar ham, Shimoliy Koreya ham va Xitoy terma jamoasida ham murabbiylar juda xursand bo'lib ishlashadi. Chunki murabbiylarga nima kerak? Tartib kerak, intizom kerak. Lekin ikkinchi tomoni bor, ularda improvizatsiya, ijodkorlik u qadar zo'r emas. Bizda ijodkor futbolchilar bor edi. Ijodkor futbolchilar aynan Xitoyga o'xshagan terma jamoalardan bo'ladigan o'yinda o'yinni burib yuboradigan maydonda haligi Marchello Lippi endi usta murabbiy edi. Terma jamoamiz o'yinlarini ko'rib chiqqan, kuzatgan,
kuzatgandan keyin falonchi falonchi bunday o'ynaydi, bunday o'ynaydi, tahlil qilib turib, ularga qarshi bir taktika ishlab chiqqan. Lekin kecha terma jamoamiz vakillari ning tarkibi biroz boshqacharoq bo'lib tushganda, o'ylaymanki, Jaloliddin Masharipov texnikasi yuqori futbolchi, keyin mana hozir aytib o'tdik, Temurxo'ja Abduxoliqov tushganda, Sardor Rashidov agar asos tarkibda maydonga tushganda, mana shu 3 ta futbolchi nafaqat taktikaga bo'ysinadi, taktik ko'rsatmalar asosida o'ynaydi, balki kerak paytda improvizatsiya, o'zidan qo'shadigan futbolchilar. O'zidan qo'shadigan futbolchilar dunyoda qimmat turadi. Masalan, Messi yoki Realda porlab chiqayotgan Isco, Asensiolar kutilmaganda zarba yo'llashadi. Ularni ana shu zarbasi uchun juda katta pul to'lashadi. Hali faqat ko'rsatma asosida o'ynaydigan futbolchilardan farqli ravishda bizda bor o'sha futbolchilar. Foydalansa bo'lardi, lekin aynan robot futbol namoyish etadigan, jamoa yaxshi o'ynagandagina gol urish mumkin bo'lgan Sergeyev bitta hujumchi bo'lib o'ynayapti. Endi murabbiyda ayb bo'lmaydi, kimda ayb bo'ladi? Hafta o'tib, haftaning sharhini sizlarga yetkazganimizdan beixtiyor mamnunmiz va ayni daqiqalarda biz dasturga yakun yasaymiz. Kun.uz saytining 7 kun dasturi Alisher bilan birgalikda chiroyli bir an'anani yo'lga qo'ymoqchimiz. Dastur so'ngida yaxshi bir hikmat bilan sizlar bilan xayrlashamiz. Jadidchi bobolarimizdan biri shunday degan edi: "Haq olinur, berilmas." Biz ham faqatgina haqiqat to'g'risida gaplashdik va yolg'ondan boshqa barcha narsani tahlil qildik. Xayr, salomat bo'ling.